Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, juda ko'p obunachilarimiz oxirgi paytda biz issiqxona bilan shug'ullanmayapti deb o'ylayapti-ku. Biz issiqxona bilan shug'ullanyapmiz, issiqxonani qurishda davom etyapmiz. Brigadalarimiz hozirda ishlashyapti. Juda ko'pchilik metal konstruksiyani oxirgi paytda reklama qilayotganim uchun blogram deb o'ylashyapti-ku. Metal konstruksiyadan turar noturar joy tayyorlash biznesi ham o'zimiki, bu UZ Group firmasida ham rahbar o'zimman. Bemalol bizga murojaat qilishinglar mumkin bo'ladi. Bugun sizlarga yana bitta tayyorlab bergan issiqxonamizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Toshkent viloyati Chinoz tumanida qilingan. Agar qiziqadigan bo'lsanglar, uyda egasi akamiz aytyapti, bemalol kelib ko'rsa ham bo'ladi deb. Hozir mana ko'ryapsizlar, ikkita issiqxona qurib berganmiz. Eni 8 metr, bittasining uzunligi 55 metr, bittasiniki 58 metr. Bu issiqxonaga qo'shimcha qilingan narsani sizlarga hozir yana bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana tashqariga chiqib ko'rsatadigan bo'lsak, juda ko'pchilik tandon issiqxonasini biladi. Ya'ni tandon issiqxonasini biladi deganda, yonboshlariga eko yonboshiga ochiladigan ruchnoy motorlar qo'yib beramiz. Yonbosh qismida mana yaqinroq kelib ko'rsatadigan bo'lsangiz, hasoratlardan himoya qiladigan masketning setkasi bor. Bu yerdan hasoratlar, har xil qushlar kirishini oldini oladi. Mana ko'radigan bo'lsanglar, qo'shimcha ip tortilgan shamolda bu yonboshlari tepasi ochilib ketmasligi uchun. Bu mexanizmda yosh bola ham bemalol, maktab o'quvchisi ham ochib yopa oladi. Bemalol shu mexanizm orqali 100 metrgacha bo'lgan issiqxonani ochib yopishingiz mumkin. Juda ko'pchilik savol beradi. Rustam aka, qishki kunida ichkarida namlik ko'payib ketsa, nima qilishimiz mumkin? Mana bu yerda ko'radigan bo'lsanglar, buni tepasiga ham forchka qo'yganmiz. Tepasida ham masketning setka forchkalar bor. Mana bu yoqqa kelib ko'rsatadigan bo'lsangiz, tepasida ham forchkasi qo'yilgan. Tepasidagi forchkasida ham masketning setka qo'yilgan, tepadan ham ochgan paytingizda, misol uchun qish kunida shimey arilar qo'yadigan bo'lsangiz ham ari ham tashqariga chiqib ketmaydi, ichkarida qoladi. Qish kunida namlik yuqori bo'lgan paytida, oldingi ko'p issiqxonalarimizda tepada forchka yo'q edi. Ko'p klientlarimizga tavsiya etganimizda, yo'q, menga ikki yonbosh yetardi deyardi. Shunaqa maza qildim bu uy egasi bilan gaplashib. Nimaga maza qildim? Nimagaki ofisimizga kelganda bilmayman 2 soat, 3 soat gaplashib o'tirdikmi? Shunaqa zo'r tushunchalarga ega bo'lgan. Ko'chatga farzandday qarash kerak. Hosil olish uchun yaxshigina ilmga ega bo'lishimiz kerak. O'zimizni ustimizda tinimsiz ishlashimiz kerak deyapti. Bunga men yana ham maza qildim. Mana yaqinroq kelib ko'radigan bo'lsanglar, bundan 2 yil, 3 yil oldin qo'ygan videolarimda ham bor. Mana 1-2 qavatni oralig'iga suv ketishi uchun suvni yo'lni qilamiz. Undan tashqari tepada forchka bor. Ekov yonda forchka bor. Bitta narsaga ahamiyat beringlar. Termiz deganda termiz qismi to'liq ochilib, to'liq yopiladi. Bu nimaga kerak deydigan bo'lsanglar, qish kunida o'zi quyosh kam bo'ladi. Hozir tashqarida 45 gradus issiq. Qish kunida tashqarida 5-10 gradus issiq bo'lsa ham, fotosintez bo'lishi uchun quyosh nuri maksimal kerak. Agar siz sifatsiz salofanni 2 qavat, 3 qavat qilib yopib qo'ysangiz, ichkarida umuman quyosh nuridan energiya ololmaydi o'simliklar. Bunda bo'lsa, sentrga to'plab qo'ysanglar bo'ladi. Hozir juda ham issiq bo'lyapti. Yana qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga kadrlar bilan. Agar shunaqa issiqxonalar kerak bo'lsa, bemalol UZ Group jamoasiga telefon qilishinglar mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar.